Mash'al hamda Qizilqum o'rtasidagi bahsga uchrashuv bosh hakami start berdi. G'ayrat Jo'rayev o'yinni boshlashga ruxsat berdi. Kenjaboyev. O'rtaga to'pni yetkazib beryapti. Davom etadi. Kombinatsiya, zarba bor. Ustunga to'p tegib maydonni tark etmoqda. Jambuli Jigauri zarba. O'yindagi ilk xavfli vaziyatni ko'rdik. 16-daqiqada yuzaga keldi. Kenjaboyev boshlagan hujum, bosh bilan zarba. Hujumda harakatlarda taranlik. Kenjaboyev zarbasi, to'p darvozabon qo'lidan chiqib ketyapti va ikkinchi urinishda Qizilqum hozir hisobni o'zgartirishi mumkin edi, hisobni ochishi mumkin edi, biroq bu vaziyatda yana bir bor ko'ramiz. Zarba berilgan pallada darhaqiqat mana imkoniyat. 25-daqiqa. Mash'alning birinchi xavfli vaziyati. Yana bir bor ko'ramiz. Samandar Ochilov to'pni yuqoridan jarima maydoniga yetkazib bergan edi. Mana bu hujumdan keyin yana ham batafsilroq tushuntirishga harakat qilaman. Hozir esa Qizilqum hisobni ochishi mumkin edi. Darvozabon Dostonbek To'xtaboyev e'tiroz bildiryapti jamoadoshlariga. Kimdir uni yengil tarzda bosdi-yu, sariq bermasa ham bo'lardi-ku yangi ko'rsatmaga binoan deb aytishi ham mumkin. Bu yerda biroq subyektivlik o'rtaga chiqib keladi. Darvozabon joyini qoldirib ketdi. Bu yog'iga imkoniyat bor. Zarba va to'p qaytarilyapti. Ikkinchisi, wow! Jabuli Jigauri. Mana o'sha lahza. Qaytarildi to'p, Jigauri zarba qaytdi. Keyingisi ro'parasida bir qancha o'yinchilar bor, lekin birinchisida Jigauri to'pni darvozaga kiritadigan edi. Aslida mana shu Qizilqumning 11-raqam egasi Aleksey Shibitun ham hisobni ochishi mumkin edi. Bu yerda Dostonbek To'xtaboyev to'pga chiqish jarayonida ancha kechikdi. Shu bois Shibitun ortiqcha qiyinchiliksiz o'tib ketdi undan. Qanday vaziyat edi ya? Qanday imkoniyat edi ya Qizilqumda? Endi yana keskinlashyapti. Ichkari kuzatilgan to'p, hujum bor. Jigauri hisobni ochdi baribir 39-daqiqada. Jambuli Jigauri biroz avval ura olmagan bo'lsa, baribir maqsadiga yetishdi. Oyoq bilan bo'lmasa, bosh bilanman. O'sha yuz o'girib ketayotgan omadni bo'ynidan ushlab qaytarib olib keldi lekin Jigauri. Tugadi, ustunga tegdi. Bizga oxirgi palla, bundan avvalgi vaziyatni ham namoyish etib bersa yaxshi bo'lardi. Mana bu yerda to'p yuqoriga ko'tarilib ketdi. Kimning oyog'idan? Chamamda Nurjahon Muzaffarovning oyog'idan ko'tarilib ketdi to'p. Ha. Muzaffarovning oyog'idan ko'tarilib ketdi. Dostonbek To'xtaboyev kimni qo'riqlashni bilmay qoldi, chunki jarima maydoni ichida birdaniga 3 ta o'yinchi uning darvozasiga xavf solyapti. 4 ta bo'lmasa. Kenjaboyev. Ajoyib. Yana ham ajoyib. To'p uzatish ham yaxshi. Jigauri to'p ichkarida, zarba, darvozabon to'pni qaytaryapti. Bosh bilan zarba va mana bu endi yakun. Bu nuqta burchakdan to'p o'yinga kiritilganda bosh bilan berilgan zarba, darvozabon bu safar ham shunchaki tomosha qildi to'pning darvozaga qarab borishini. Jigaurining golida ham takroran ko'ramiz. Norxonov zo'r joy tanlabdi Norxonov. 90+ daqiqalar boshlanganda 90+1 daqiqa to'pni maydonda saqlab qolish, raqibdan o'tib ketishidan keyin To'p uzatish ham aniq bo'lgan edi, dahshat chiqardi. O, bu nima bu? Sariqmi? Sariqmi? Ko'ramiz, boshqa rakursdan. Mana bu lekin boyagi holatda biz ko'rganimizda bu ongli ravishda tirsak bilan raqibga zarba berish shekilli bu. Qizilga aylanib ketdi deydiganlar ham ko'p topiladi. Mana bunda unchalik sezilmayapti. Tirsak emas, qo'l qismi tushayotganga, lekin boyagi kadrda aynan tirsak kelib tushganga o'xshaydi. Tirsak esa bu xavfli qurol. O'ta xavfli qurol. Qizilga aylansa men ajablanmayman, to'g'risi. Yo'q dedi. 4 daqiqa qo'shilganda 8 daqiqa qarab ketayotganda aynan shuni aytayotgandim, lekin VARga vaqt ketdi, golni nishonlashga vaqt ketdi. Barchasi to'g'ri. Oxir oqibat G'ayrat Jo'rayev bugungi bahs uchun final hushtakini chaldi.